Yunusobod 15-bahasida Mirzobod ko'chasi Bobodehxon mahallasida joylashgan novostroykamizni. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murod kuzatib borayotganlar. Kiruvishidan boshlab hozir bitta video obzorini qilib beramiz. Kiruvishimizni prixoshka bu yerda shkaf qilinadi, bu yerga mebel qo'yiladi prixoshkamizga va bitta hol qotdi ko'rayotgan edi. O'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Endi bir xonadan boshlaymiz. Bu xonamizda oshxona bo'ldi. Oshxonamizda ko'rayotgan edi jihozlari tayyor. Bitta qotdi oshxona bemalol ovqatlanib va ovqat tayyorlanadigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Kvartiramiz 140 kvadrat, 2-chi qavatda joylashgan, to'r xona va bitta hol, bitta oshxonasi bor. Endi keyingi xonamizga o'tamiz. Keyingi xonamiz bo'lsa bitta zal bo'ldi bu. Bitta katta zal. Zalimizni ham bemalol ko'rayotganingizdek, ham divanli zona, ham stol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Katta zal. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta spanya. Spanyamiz joylashgan bu yerda. Bu ikkinchi spanyamiz. Bu spanyamizning ichida o'zini sanuzeli bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Bu roditsilskaya spanya ota-onalar uchun bo'ldi mana. O'zini dush vaylari bilan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu bitta spanya yo bolalar xonasi yoki bitta kabinet qilib qo'ysa bo'ladi bu xonani. Bu bitta bolalar uchun yo kabinet qilib qo'yadigan xona. Bu 4-chi xonamiz bo'ldi. Общий 4-ta xona, bitta hol, bitta oshxona. Bu yerda mana sanuzelimiz joylashgan. Sanuzelimiz bo'tda ko'rayotganingizda bitta katta bu yerda kir mashina uchun joy, umuvanlik uchun joy, bo'tda vanna uchun joy, bu keyin unitas uchun joy va dush vayasiga mana ko'rayotganingizda shunaqa bitta katta sanuzel, ya'ni ham dush vay ham vanna joylashtirsa bo'ladi. Keyingisi bo'lsa bu yana sanuzelimiz bo'tda shu unitas, bitta unitas, umuvanlik qo'ysa bo'ladigan joylari bor bo'tda. Real Estate Murod bu obyektni biz reklama qilib berdik. Reklama asosida pat ключ mana bitta yangi kvartira 140 kvadrat 4-ta xonasi bor. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasiz.